Xabaringiz bor, davlat organlari va tashkilotlarining faoliyat ochiqligini ta'minlash, shuningdek jamoatchilik nazoratini samarali amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni imzolandi. Ochiqlik sari katta qadam bo'lish kutilayotgan ushbu farmonda davlat organlari va tashkilotlari 33 toifadagi ma'lumotlarni ochiq e'lon qilish shartligi belgilab qo'yilgan. Bular qatorida tashkilotlarning davlat xaridlari, avtomobillar va xizmat safarlari uchun xarajatlari, deputatlar va senatorlar qonunlarga qanday ovoz bergandan tortib, ov qilish ruxsatnomasini olishgacha bo'lgan ma'lumotlar o'rin olgan. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov farmondagi muhim jihatlar yuzasidan Kun.uz'ga ma'lumot berdi. Endi davlat xaridlari bilan bog'liq barcha ma'lumotlar, demak, ochiqlanishi kerakligi, ya'ni o'sha ham platformaga joylashtirilishi kerakligi yoki o'sha davlat tashkilotlarining veb-saytiga joylashtirilishi kerak bo'lgan ma'lumotlarda birinchisi davlat xaridlari bilan bog'liq ma'lumotlar. Endi nafaqat davlat xaridlarini amalga oshirgandan keyin, ya'ni tanlov tenderlar, balki davlat xaridlarini amalga oshirishdan oldin 6 oy oldin o'sha tashkilot nima xarid qiladigan bo'lsa, rejalashtirilayotgan xaridlar, tovarlar, xizmatlarni e'lon qilib borishi. Nima uchun 6 oy oldin degan savol tug'iladi? Biz mana shu tahlillarimizda ko'rdikki, juda ko'p, demak, tender qatnashchilari bizga ariza bilan murojaat qilishgan, ya'ni u yoki bu davlat tashkiloti qaysidir tovarni sotib olayotgan bo'lsa, u O'zbekistonda yo'q tovar. Shuning uchun u o'sha o'ziga affillangan yoki tanish firmasiga murojaat qilib, o'sha tovarni, demak, O'zbekistonga yaqin joyga, hattoki O'zbekistonga ham kiritadi va undan keyin tender e'lon qiladi, ya'ni muddat qo'yiladi tenderga, 20 kun yoki 1 oy muddatda yetkazib berish. Uni bu o'sha transport jihatdan ham, jismoniy jihatdan ham uni chet eldan olib kelish imkoniyati yo'q 20 kunning ichida. Ya'ni shunday sxemalar bo'lganki, o'sha tovarni oldindan 1 oy, 2 oy oldin o'sha o'zlariga tegishli korxonalarga, firmalarga xabar berib, u tovarni O'zbekistonga olib kirgandan keyin bu tenderni e'lon qilib, ya'ni raqobat buzilgan va umuman bu qonunchilik ham buzilgan korrupsion sxemalar ishlagan. Shuning uchun ham bu hujjat bilan ketyaptiki, endi davlat idoralarining xarajatlari rejalashtirish, ya'ni byudjet xarajatlarini e'lon qilishi va aynan xaridlar bilan bog'liq, davlat xaridlari bilan bog'liq sotib oladigan mahsulotlarini, tovarlar, xizmatlarni 6 oy oldin o'zini veb-saytida e'lon qilishi to'g'risidagi, demak, majburiyat belgilanyapti. Yoki yana bir masala, shunday holatlar ko'pki, davlat idoralarida, ayniqsa davlat ulushi bo'lgan korxonalar, duklarda juda ko'p, demak, xizmat avtotransportlarini olishgan, ya'ni o'sha oilaviy boshqa ishlarga ham, demak, ishlatilayotgan o'sha limitdan tashqari. Mana shuni ham tartibga solish maqsadida davlat ulushi bo'lgan korxonalar, davlat tashkilotlarining mavjud bo'lgan, demak, avtotransport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlar. U avtotransport vositalarini xarajatlari qancha xarajat qilinyapti bir oyda, o'sha yoqilg'isiga, remontiga qancha xarajat qilinyapti, yoki bo'lmasa o'sha davlat tashkiloti mulkdori bo'lgan mulklari to'g'risidagi ma'lumotlar. Shunday holatlar borki, o'sha u yoki bu davlat idorasini mulklari bor, ya'ni dam olish maskanlari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa qaysidir binolar, bino inshootlari bo'lishi mumkin, ularni hech qanday hujjatsiz ijaraga berayotgan holatlari ham bor. Bu holatlarni oldini olish maqsadida, demak, ularga taalluqli bo'lgan mol-mulklarni ham ochiq e'lon qilib borish majburiyati ham yuklanyapti. Bundan tashqari juda ko'p, demak, korrupsion holatlar qayerda bo'ladi? Bu aynan o'sha tashriflar, ya'ni xorijdan mehmonlari, delegatsiyalar kelganda ularga sarflanadigan xarajatlar, juda ham noreal xarajatlar yoki o'sha belgilangan summalardan ortiq xarajatlarni ham qo'yishadiki, bularni ham ochiqlash majburiyati yuklanyapti barcha davlat idoralariga. Bu ham o'ylaymanki, o'sha korrupsiyani oldini olishda umuman jamoatchilik oldida mansabdor shaxslarning, davlat idoralarining o'sha mas'uliyatini oshirishga qaratilgan bir muhim qadam deb hisoblaymiz. Hujjat bilan endi nafaqat davlat idoralari, balki davlat ulushi bo'lgan 50% va undan yuqori bo'lgan davlat korxonalarini ham xaridlar bilan bog'liq, demak, operatsiyalari ochiq e'lon qilinishi va nafaqat bu, endi davlat idoralarining byudjetdan tashqari mablag'larini ham o'sha ochiqligi masalasi ketyapti. Ya'ni hozirgacha byudjetdan tashqari mablag'lardan sotib olinadigan xaridlar davlat xaridlari portali orqali amalga oshirilishi majburiy emas. Ya'ni bularni ham, demak, endi byudjetdan tashqari mablag'larni sarflanishi ham ochiqlanishi lozimligi ko'rsatilyapti. Bundan tashqari nafaqat bu, balki o'sha mahalliy byudjetlarning byudjetdan orttirilgan, demak, qismi bo'yicha xarajatlarini ham ochiqlanishi lozimligi ko'rsatib o'tilyapti.
byudjetdan tashqari jamg'armalarning xarajatlari va tushumlari umuman o'sha amalga oshirilayotgan xaridlar barchasi 2021-yilning 1-iyuldan boshlab ochiqlanishi kerak. Bu nafaqat davlat boshqaruvi idoralari, balki mahalliy darajadagi mahalliy hokimiyat idoralari, ya'ni hokimliklar va mahalliy darajadagi idoralar, shuningdek sud, prokuratura idoralarining o'sha joylardagi hududiy idoralarining ham byudjetdan tashqari mablag'larini ochiqlanishi 1-iyuldan lozim. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi rahbarining aytishicha, aslida ochiqlanishi kerak bo'lgan ma'lumotlar loyiha ishlab chiqilayotgan vaqtda 300 dan ortiq bo'lgan. Tashkilotlarning imkoniyatidan va aholi uchun zaruriyatdan kelib chiqib, ulardan 33 ta toifasi qoldirilgan. Umuman biz mana shu loyihani ishlab chiqayotganda 300 dan ortiq mana shu ochiq e'lon qilinishi bo'lgan ma'lumotlar ro'yxatini shakllantirgan edik. Ya'ni bu ma'lumotlar minglab ma'lumotlar bor. Yana ochiqlanishi kerak bo'lgan ma'lumotlar. Lekin biz shunday ma'lumotlarni tanlab oldikki, aynan fuqarolar uchun muhim bo'lgan, fuqarolarning turmush tarziga, umuman bugungi kundagi faoliyatiga, huquqlari va ularni manfaatlariga to'g'ridan-to'g'ri daxl qiladigan ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan va eng muhimi o'sha korrupsiya omillari bor, demak, sohalarni ma'lumotlarini ochiqlashni bo'yicha mana shu ma'lumotlar shakllantirildi. Va mana shu 300 ta ma'lumotlar shakllantirilgandan keyin biz bugungi kunda mana shu ma'lumotlarni bugundan ochiq bo'lishini ta'minlaydigan bo'lsak, platformalar bormi degan masala, texnik jihatdan tayyormi degan masala ham paydo bo'ldi. Va shundan kelib chiqqan holda biz shu bugundan boshlab, ya'ni 1-iyuldan belgilanyapti ko'plab mana shu ma'lumotlarni ochiq bo'lishi, shu tayyor bo'lgan platformalar orqali, veb-saytlar orqali e'lon qilinishi kerak bo'lgan, demak, 33 ta ro'yxatda to'xtaldi. Bu 33 ta ro'yxat degani ro'yxatni o'zi 33 ta, lekin agar har birini ichiga kiradigan bo'lsangiz, har bitta masalan oddiy davlat tashkilotining faoliyati bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, uni ichiga o'sha ham xaridlari, avtomashina sotib olayotganligi yoki bo'lmasa o'sha davlat tashkilotining o'sha xizmat avtotransport vositalari yoki o'sha davlat xizmatchilarini tashriflari, chet elga bo'ladigan tashriflarini xarajatlari yoki bo'lmasa o'sha viloyatlarga bo'ladigan o'sha xizmat safarlarini xarajatlarigacha ochib berilishi, bu juda katta, bu kompleks qarash kerak. Yoki bo'lmasa yana bir misol keltiraman. Mana hamma uchun qiziq narsa radarlar. Hozir bu mana shu yerda ketyaptiki, mana shu 33 ta ro'yxatni ichida foto video radarlarni joylashgan joyini har birini e'lon qilish va bundan tashqari har bir foto video radar qaysi yo'l harakati qoidalarini buzganlikni ro'yxatga olishini ham e'lon qilinishi belgilanyapti. Ya'ni bu 33 tani ham agar ochadigan bo'lsak, yuzlab ma'lumotlarni davlat tashkilotlari, davlat idoralari ochiqlashga majburligi belgilanmoqda. Xo'sh, barcha davlat hokimiyati va boshqaruvi, sud va prokuratura organlari hamda davlat ulushi 50% dan ortiq bo'lgan korxonalar uchun majburiy bo'lgan ushbu talablarning bajarilishini kim nazorat qiladi? Ochiqlanishi kerak bo'lgan ma'lumotlar e'lon qilinmasa, kimdir javobgarlikka tortiladimi yoki yana uzr so'rab qutulib ketish mumkin bo'ladimi? Birinchi o'rinda aniq tizim yaratilyapti, ya'ni bu ma'lumotlarni davriyligi, qaysidir ma'lumotlar har oy davomida yangilab borilishi, qaysidir ma'lumotlar har chorakda berib borilishi va mana shu ma'lumotlarni ochiqligini ta'minlamagan, umuman mana shu tartiblarga rioya qilmaganlik uchun javobgarlik choralarini belgilash ham ko'rsatib o'tilgan. Bu bo'yicha mana shu farmonni bajarish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlangan. Yo'l xaritasi bo'yicha biz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga tegishli o'zgartirishlar kiritish rejalashtirilgan. Bundan tashqari yil yakuni bo'yicha korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tomonidan davlat idoralari faoliyatining ochiqligi indeksi e'lon qilib boriladi va mana shu indeks doirasida mana shu ochiqlik tamoyillarini, mana shu ochiqlik tartiblarini muntazam ravishda buzib kelayotgan mansabdor shaxslar davlat idoralarining rahbarlariga nisbatan chora ko'rish uchun demak O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi hamda hukumatga biz taqdimnomalar kiritib boramiz. Yana bir holat. Farmon bilan Oliy Majlis palatalariga o'z majlislarini jonli efirda uzatish tavsiya qilindi. Anchadan buyon bunday amaliyotdan foydalanayotgan Senatdan farqli, bu tavsiya ko'proq quyi palata vakillariga tegishli bo'lsa kerak. Chunki xalq tomonidan saylangan vakillar uncha-muncha qonun loyihalarini jamoatchilikka e'lon qilmasdan o'tkazib yubormoqda. Saylovchilar va keng jamoatchilik esa o'zlari ovoz bergan deputat qaysi qonunni yoqlagani, qay biriga qarshi chiqqanidan bexabar. Buning yorqin misoli sifatida ayrim bandlari jamoatchilikning e'tiroziga sabab bo'lgan davlat tili to'g'risidagi, vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi, shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunlarni keltirish mumkin.
Bu yerda umuman aytganda bu juda katta qadam. Buni alohida ta'kidlash kerak, chunki fuqarolarda ham, jamoatchilikda, ayniqsa saylovchilarda juda ko'p e'tirozlarga sabab bo'lgan, ya'ni biz saylagan deputatlar qaysi qonunga qanday ovoz beryapti? Yoki shunday qonunlar bo'ldiki, ko'pchilik aholini e'tirozlarga sabab bo'lgan qonunlar bo'ldi va deputatlardan so'rashdi, nima uchun bu qonunga ovoz berdingiz? Lekin afsuski, bizda o'sha qonun loyihasi bo'yicha qaysi deputat qanaqa fikrini bildiryapti yoki bo'lmasa o'sha qonun loyihasi bo'yicha uni bergan ovozini ochiqligi yo'q edi, ochiqlanmagandi va shu maqsadda bu hujjat bilan endi parlamentda nafaqat parlamentning muhokamalari ochiq o'tkaziladi. Balki har bir deputat bergan ovozi ham o'sha u saylagan deputatni u yoki bu qonunga bo'lgan munosabatini ham bilish imkoniyati paydo bo'lyapti. Nima uchun 1-dekabr deganingizga men o'sha aytib o'tganimdek, buning uchun texnik, demak, tayyor bo'lish kerak. Ya'ni o'sha ovozlarni berishdagi yoki bo'lmasa to'g'ridan-to'g'ri ular bu yerda nafaqat demak parlament yalpi yig'ilishlari, balki fraksiyalar yig'ilishlari, qo'mitalar yig'ilishlari bor. Shundan kelib chiqqan holda biz o'sha bu loyihani ishlab chiqayotganda albatta parlament bilan ham kelishilgan va parlamentning fikrini olgan holda, ya'ni o'sha texnik jihatdan tayyorligini ham inobatga olgan holda mana shu muddat qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, deputatlar majlislarni ochiqlashga shoshilmayapti. Chunki ular uchun farmon 1-dekabrdan kuchga kiradi. Esingizda bo'lsa, o'tgan oyda shaxsan Davlat ekologiya va atrof muhitini muhofaza qilish qo'mitasi raisi Alisher Maqsudovning ruxsati bilan Toshkent viloyatida rossiyalik ovchi tomonidan qizil kitobga kiritilgan qo'ng'ir ayiqning otib o'ldirilishi jamoatchilikning keskin e'tirozlariga sabab bo'lgan edi. Ko'pchilik ekologiya qo'mitasi raisining iste'fosini talab qilgan. Ba'zilar esa ekologiyani u kishining o'zidan asrash kerak bo'lyapti degan. Akmal Burxonovning aytishicha, ekologiya qo'mitasi raisi bilan bo'lgan ushbu voqea va unga jamoatchilikning reaksiyasi yangi farmonga ov qilish va unga ruxsatnoma va yo'llanma berish, uning to'lovlari to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni doimiy ravishda ochiqlab borish talabini kiritishga turtki bo'lgan. Bu boshida to'g'risini aytaman, bu loyiha ishlab chiqilganda paytda, loyiha tayyor bo'lgan paytda hali bu ov qilish bilan bog'liq, demak, normalar yo'q edi, lekin oxirgi payt esingizda bo'lsa, o'sha Ustyurt tog' tizmasida, ya'ni qizil kitobga kirgan o'sha qo'ng'ir ayiqni o'ldirilishi bilan bog'liq voqeadan keyin aholi o'rtasida katta rezonansga aylandi. Shundan keyin biz taklif kiritdikki, o'sha litsenziya, ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan litsenziyalarni egalari yoki o'sha ruxsat beruvchilarni to'g'risidagi ma'lumotlar va mana shu litsenziya egalari to'g'risidagi ma'lumotlarni ham e'lon qilib boriluvchi ro'yxatga aynan ov qilish bilan bog'liq bo'lgan, demak, litsenziya ruxsatnomalarini ham kiritish maqsadga muvofiqligi bo'yicha taklif kiritdik va bu kiritildi. Nima uchun? Chunki shunday holatlar bo'ladiki, mana nafaqat ov qilish bilan bog'liq, balki o'sha yer qaridan foydalanganlik yoki bo'lmasa karyerlar deymiz. Juda ko'p o'sha ko'rdik, o'sha sud jarayonlarini ham ko'rdik, ruxsatsiz, demak, karyerlardan foydalangan. Borsangiz, men ruxsatim bor deydi, vaholanki u o'sha korrupsion sxemalar orqali qaysidir davlat idorasini vakili bilan hech qanday ruxsatnomasi ham ishni olib boraver degan holatlar ham bo'lgan. Endi mana shu farmon bilan ketyaptiki, o'sha muhim hujjatlarni, fuqarolarni hayotiga daxl qiladigan, huquqlar va manfaatlarga daxl qiladigan faoliyat bilan shug'ullanadigan va o'sha litsenziyalashni ochiqlash, o'sha litsenziya beruvchilar, komissiya a'zolari va litsenziya olganlar to'g'risidagi ma'lumotlar ochiq e'lon qilib boriladi. Bu o'sha notariuslar, xususiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi, chunki juda ko'p shu bitimlar bo'ladiki, o'sha bitimlarni kimlar amalga oshirilganligi to'g'risida yoki bundan tashqari o'sha yer qaridan foydalanish bo'yicha olgan litsenziya, o'sha karyerlar va bundan tashqari o'simlik, o'sha hayvonot dunyosi, ya'ni o'sha ov qilish bilan bog'liq ruxsatnoma va ayniqsa o'sha qizil kitobga kirgan hayvonlarni o'sha ov qilishga ruxsat berish bo'yicha va hattoki uni summalari ham qancha summaga, demak, unga ruxsat berilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar ham ochiqlanishi lozimligi ko'rsatilyapti. Bu ham albatta 1-iyuldan boshlab ular ochiqlanishi kerak joriy yilda. Bundan tashqari, davlat sirlarini saqlash to'g'risidagi va davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatini ochiqligi to'g'risidagi qonunlarning yangi tahrirdagi loyihalari ishlab chiqiladi. Farmonda ko'rsatilgan qoida va tartiblarning buzilishi davlat organlari va tashkilotlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi qonunchilik buzilishi sifatida baholanadi. Farmon bilan topshiriq berilyapti, keyingi yil aprel oyigacha davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining ochiqligi to'g'risidagi qonunni yangi tahrirda qabul qilish. Va bu qonunning asosiy konsepsiyasi davlat idoralarining ochiqligi prezumpsiyasi joriy qilinyapti. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni
qonun bilan taqiqlanmagan, qonun bilan chegaralanmagan ma'lumotlar barchasi ochiq bo'lishi lozimligi belgilanadi. Ya'ni qonun bilan belgilangan qaysi bu? Ya'ni o'sha davlat sirlari bilan bog'liq. Bu bo'yicha demak, davlat sirlarini saqlash to'g'risidagi qonun qabul qilinishi ham belgilanyapti va bu qonunda qaysi hujjatlar ochiqlanmasligi kerakligi aniq belgilab berilyapti, mezonlari va o'sha qaysi hujjatlar davlat siriga bog'liqligi yoki uni davlat siridan chiqarish to'g'risidagi tartibi aniq belgilanadi qonunda. Va mana shu davlat sirlarini saqlash to'g'risidagi qonunda belgilanmagan barcha ma'lumotlar nafaqat ochiqlanishi, balki u ma'lumotlarni olishga har qanday fuqarolar, demak, olish huquqiga ega ekanligi va o'sha davlat idoralari bu murojaatga javob bermaganliklari uchun javobgarlik qat'iy belgilanishi belgilanyapti. Bu ham katta muhim o'zgarish bo'ladi. Prezident farmoni ommaviy axborot vositalari, mustaqil jurnalist va blogerlar hamda keng jamoatchilikda ochiq ma'lumotlardan foydalangan holda surishtiruvlar olib borish imkoniyatlarini oshirishi taxmin qilinmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi direktori Akmal Burxonov ham hujjat ishlashini nazorat qilishda agentlik keng jamoatchilikning yordamiga tayanishini bildirdi. Buni ijrosini nazorat qilish, demak, muvofiqlashtiruvchi organ, mas'ul organ sifatida korrupsiyaga qarshi kurash agentligi belgilandi. Lekin bundan tashqari, bu agar farmonga e'tibor beradigan bo'lsak, mana shu ochiqlikni ta'minlash bo'yicha fuqarolarning, fuqarolik jamiyati institutlarining, ommaviy axborot vositalarining rolini oshirish bo'yicha ham bir qator normalar ketyapti. Ayniqsa jamoatchilik kengashlari faoliyatini yanada takomillashtirish masalasi. Ya'ni bilasiz, har bir vazirlik idoralar huzurida jamoatchilik kengashlari tashkil etilgan. Afsuski, bu jamoatchilik kengashlari bugungi kunda biz to'laqonli o'sha davlat idorasining faoliyatini bir tanqidiy jihatdan yoki ularning ochiqlik darajasini bir nazorat qiluvchi bir institutga aylana olgani yo'q. Shu jihatdan olib qaraganda bu farmonda bir narsa ketyaptiki, birinchi o'rinda jamoatchilik kengashlari a'zolarini ro'yxatini e'lon qilish masalasi. Chunki ko'p bizda tahlil qilganimizda ko'rdikki, ko'plab davlat idoralarining huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolariga o'sha asosan davlat idoralari vakillari, hattoki o'sha idoraning vakili rahbariyati ham mana shu jamoatchilik kengashi a'zoligiga kirgan. Vaholanki, prezidentimizning qarorlarida aniq ko'rsatib o'tilgan bu jamoatchilik kengashiga kimlar a'zo bo'lishi, ya'ni asosan chetdan va o'sha fuqarolik jamiyati institutlari vakillari, jamoatchilik vakillari. Bu birinchisi. Ikkinchidan, mana shu biz faqatgina buni ochiqlikni ta'minlash bo'yicha faqatgina agentlikni o'zi bo'ladigan bo'lsa, biz buni to'laqonli bajara olmaymiz. Bizga albatta fuqarolik jamiyati institutlari, ommaviy axborot vositalarini, nodavlat tashkilotlarini ko'magi kerak. Shu maqsadda biz rejalashtiryapmiz korrupsiyaga qarshi kurash agentligi huzurida jamoatchilik nazoratini rivojlantirish jamg'armasini tashkil etish va mana shu jamg'arma orqali aynan mana shu ochiqlikni ta'minlashga yordam beradigan, mana shu ochib beradigan tashkilotlarga, nodavlat tashkilotlarni rag'batlantirish masalalari, ularga amaliy, metodik va moliyaviy jihatdan ko'mak berish masalalari mana shu jamg'arma orqali amalga oshirish rejalashtirilgan. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.